uyma uy yurib kitob sotishdan toki ustachilikkacha bo'lgan jarayonlarni bosib o'tganman hop man biznes egasiman deylik va o'zimni korxonamni org strukturasini tuzishim kerak man qayerdan topaman org strukturani yoki nimada chizaman chizamano lekin maqsad mendan nimagadir uzoqlashib ketayotgandey tuyulaverardi aslida statistikaga qaraydigan bo'lsak har yil ochilayotgan bizneslarda sakson foizi bankrot bo'lib ketadiku endi shu holatda shu holatda ham biznes bizni moliyaviy erkinlikka erishtiradi deb o'ylashimiz to'g'rimi bu nima vazifani beradi desa oy tugab bo'ladiyu oy tugab bo'lgandan keyin uni ishingiz ham ko'rib bo'lgan nechi foiz bajarganini aytaylik yetmish besh foiz bo'ldi va marketing bo'limlarini produkt bo'limiga bog'lab berishim kerak bo'ladi manaha xo'p shunday qanaqa qilib bog'lay nimalar orqali bog'lasam bo'ladi assalomu alaykum hurmatli avlod 21 biznes akademiyasi kuzatuvchilari mana bugun xudo xolasa kelajak avlod ko'rsatuvini ikkinchi sonini ham xudo xolasa boshlash arafasida turibmiz bugungi mehmonimiz avlod 21 biznes akademiyasida o'quvchi sifatida kelib o'qib o'zini tajribasini niya yana ham oshirib biznes bilimlarini o'rganib hozirda avlod 21 akademiyasida mentor sifatida ish yuritib kelayotgan o'zimizni akamiz sifatida ko'rganmiz ozodbek aka xolturayevni ko'rsatuvimizga taklif qildik xush kelibsiz ozodbek aka rahmat xuhvaqt bo'ling ozodbek aka demak biz hozir man sizga savollar berib o'taman bu darajaga hozirgi holatga qanaqa qilib yetib kelgansiz va bundan keyin qanaqa maqsadlar qo'ygansiz shular haqida ozroq suhbat qilamiz savollar beraman qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilasiz ho'p bo'lmasa birinchi savolimiz birinchi o'zigizni tanishtirib o'tsangiz xo'sh mani ismim ozodbek e, familiyam xolto'rayev hozirgi kunda e, yoshim esa yigirma to'rt yoshda aynan hozirgi kunda avlod yigirma birda o'z faoliyatimni olib boryapman yaxshi ozodbek aka avlod yigirma bir biznes akademiyasiga kelishdan oldin nimalar bilan shug'ullangansiz avlod yigirma birga kelishimning kelishimdan oldin nima ishlar qilganman e, aynan o'zbekiston davlat milliy universiteti talabasi edim ungacha um, esa Ə, uyma uy yurib kitob sotishdan toki ustachilikkacha bo'lgan jarayonlarni bosib o'tganman ya'ni bu nima degani tirikchilik uchun inson har bitta ishni qilar ekan ya'ni iymon darajasida to'g'ri keladiganini tirikchilik qilardik mehnat qilardik jismonan mehnat qilardimu ammo hech aytaylik ko'p pul topiladi lekin uning daromadi yaxshi emas edi inson oddiygina ishlasa ham yigirma to'rt soat ekan jismonan lekin o'yladim e, ilm darajasiga baribir yetmas ekan o'shanig uchun hop e, biznesda o'zimga ustoz topishga qaror qildim va aynan xo'ja e, Hocer, rahmat xo'jayevni e, podkastlari orqali e, ularni eshitib yurardim undan keyin esa aynan ustozni topdim va yonlari kelib shogird tushib ulardan dars olishni boshladim yaxshi juda yam zo'r aytib o'ta olasizmi qayerlarda ishlagansiz nima ishlar qilgansiz o'zi o'zim asli surxondaryodanman birinchi safar kelganim ikki ming o'n birinchi yil bo'lgan bu yerga kelib ko'chada nima ish qilish ya'ni tanishimiz bo'lmagan aytaylik bu yerda nima ish qilishni ham bilmaganmiz olib kelgan insonim esa boshida oddiy mardikorlik qilib pul topsa bo'ladi kun kechirsa bo'ladi degan va biz ularga ergashib ozgina ozgina ishlab mardikorlik ham qilganmiz undan keyin esa sekin sekin kafe restoranlarda ofitsiantlik qilganmiz hmm. uh, undan keyin uh, kitob uh, savdosi bilan shug'ullanganmiz ertalab uh, borib kitob olardik shunaqa uh, firma bor edi uh, va bittama bitta uyma uy yurib o'sha kitoblarni sotardik aytaylik hmm. uh, uni ichida kanstovari bor edi kitobi bor edi uh, insonlarga foydali kerakli bo'lgan kitoblarni uh, sotish bilan shug'ullanardik oxiri uh, esa ofitsiantlikka o'tib u yerda ham ishlardik kamida bir o'n sakkiz soatlab ishlardim lekin qanaqadir ko'tarilib ketish aytaylik o'zim xohlagan va oldimga qo'ygan maqsadlarga erishish uchun u yetarli bo'lmadi o'n sakkiz o'n to'qqiz soatlab ishlasam ham lekin maqsad mendan nimagadir uzoqlashib ketayotganday tuyulaverardi o'shanda o'yladim demak jismoniy mehnatdan ko'ra ilm olish kerak va ilmni orqasidan inson maqsadiga tezroq yetish mumkinligini o'shanda anglaganman hozir aytib o'tdingiz surxondaryodaman deb aytdingiz toshkentga kelganingizga ge qancha bo'ldi o'zi qaysi yili kelgansiz toshkentga toshkentga birinchi kelishim to'qqizinchi sinfni tugatib kelganman o'shandaikki ming o'n birinchi yil bo'ladi o'n yil bo'libdi mana ikki ming yigirma bir bo'lsa mana уже o'n yil bo'ldi uh, uh, toshkentga kelganimga u paytda majburiy kasb hunar kollejlarida o'qish majburiy edi yoki litseyda o'qish majburiy edi toshkentdagi litseyda o'qiganmisiz yoki kasb hunar uh, kollejimi qayerda o'qigansiz surxondaryoda qumqo'rg'on tumanida o'zimni uh, mahallamda xizmat ko'rsatish kasb hunar kolleji bo'lgan o'sha joyda aynan informatika yo'nalishida o'qiganman uh, uh, lekin uh, man o'rtacha hisoblab chiqqanman uch yil o'qigan bo'lsam kollejda manimcha maksimal bir olti oycha borganman nimaga man o'ta talabchan edim ustozlarim manga dars berishlarini manga o'rgatishlarini man xohlaganday ilm berishlarini istaganman lekin ular olmagan aytaylik vaqtida kelmaydi so'ragan savolingizga javob bera olmaydi o'shandan keyin man bormasdim mm -hmm. endi tirikchilik vaqti bo'lib qolgan ham abituriyentlik tayyorlanish uchun ozgina pul yig'ishim kerak bo'lgan o'shaning uchun toshkentga kelganman faqatgina tadbirlarda bayramlarda o'sha tadbirlarni o'tkazib berish uchungina borganman mana shu biznes yo'nalishiga kirib qolishingizga nima sababchi bo'lgan nima sababchi bo'lgan man o'ylayman muhit ham sababchi bo'lgan o'ylardim doim nega boyib ketolmaymiz aytaylik istaganimizdek yasha olmaymiz istagan joyga bora olmaymiz biz xohlagan insonlar bilan muloqot qila olmaymiz oddiygina ishchi bo'lib aytaylik oylikka kun ishlab bu darajalarga erishib bo'lmas ekan faqatgina erishish mumkin biznes biznes tadbirkorlik buning asosiy yordam beradigan usuli nima siz avvalo moliyaviy erkin bo'lasiz moliyaviy erkin bo'lganingizdan keyin sizda vaqt erkinligi ham bo'ladi o'shanda oilangizga yaqinlaringizga vaqt ajratishga sizda imkon bo'ladi va inson yaxshi ko'rgan sohasi bilan ham shug'ullanishi mumkin qachon biznes qilib moliyaviy erkinlikka erishgandagina hmm. endi qarang ozodbek aka biznes demak ko'pchilik o'ylaydiki biznes deyapmiz moliyaviy erkinlikka erishtiradi deb o'ylaymiz vaholanki ko'p odam shunaqa deb o'ylaydi endi qarang aslida statistikaga qaraydigan bo'lsak har yil ochilayotgan bizneslarda sakson foizi bankrot bo'lib ketadiku endi shu holatda shu holatda ham biznes bizni moliyaviy erkinlikka erishtiradi deb o'ylashimiz to'g'rimi yo'q bu joyda to'g'ri emas shunaqa e, gap bor nima ish boshlasang avvalo to'g'ri boshla deyiladi hmm. bizda esa boshqacha qanaqa aytiladi boshlayveraylik bir gap bo'lar uni oxiri nima bo'ladi yakuniy qiymati qanaqa desangiz boshlayveraylik bir gap bo'lar deydi lekin unaqa emas siz misol keltirmoqchisiz o'rtacha aytaylik bir yilda besh yuzta biznes ochilsa to'rt yuz elliktasi albatta bankrot bo'ladi nimaga birinchidan ularda moliyaviy hisobot yo'q aytaylik nima sotadi qayerga sotadi kimga sotadi nechi pulga sotadi va uning oylik sotish darajasi qancha va o'sha sotgandan tushgan daromad uni o'zini ishchilarini aytaylik oilasini boqishga yetadimi yetmaydi yetmaganligi sababi u boshidan hisob kitob qilmaydi shunchaki mana bitta boshlab ko'ray mana bitta qilib ko'ray yo'q albatta besh yuzdan to'rt yuz iliktasi keyin bankrot bo'lishiga olib keladi bu narsa yaxshi hmm. hozir man tushunishim bo'yicha demak biznes ochishdan oldin uni moliyaviy hisobotlarini yurgizish kerak amalga oshirib o'shalarni yozib chiqish kerak to'g'rimi endi hozir biz aytyapmizki mana bunaqa qilish kerak biznes ochishdan oldin mana bunaqa qilish kerak deyapmiz lekin yechim bermayapmiz o'sha narsani ko'rayotgan kuzatuvchilarimiz bo'lsa ular nimada yozishsin moliyav hisobotni qanaqa qilib amalga oshirishsin uni instrumenti bormi xo'sh biznes qilishda bosqichlar bor aytaylik birinchi bosqichi bo'ladi avvalo o'sha sferani yaxshilab o'rganish kerak buni kimdan o'rganamiz buni aynan biz tanlagan sohada oldin ishlagan va tajribasi bor shu sohani biladigan ancha muncha ilmga ega insonlardan o'rganishimiz kerak so'rab surishtirib kelib shogird tushishimiz kerak endi ochishdan oldin esa nima qilishimiz kerak biznes ochishdan oldin hozir aytib o'tdik moliyaviy hisobotini hisoblash kerak deb aynan avlod yigirma birda instrument bor moliyaviy hisobot degan bunda qancha pul ketadi qancha pul ketadi va siz qanchadir miqdorda investordan ham pul olishingiz mumkin investordan qancha pul olasiz o'sha pullar qanchadan sarflanadi xarajatlariga qanchadan sarflanadi va uning foydasi qanaqa bo'ladi necha oyda daromadga chiqasiz nechi puldan sotasiz barchasini hisoblab chiqadigan bizda moliyaviy hisobot degan instrument bor aynan bu savolingizga o'sha şey yechim bo'la oladi hmm, rahmat javob uchun endi qarang ozodbek aka avlod yigirma birda hozir nima bilan shug'ullanyapsiz kimsiz avlod yigirma bir xo'sh judayam yaxshi batafsilroq aytib o'tsangiz men hozirgi kunda avlod yigirma birda mentor bo'lib ishlayman mentor degani biznes sfera bo'yicha darslarni o'tadigan inson o'quvchilarni qabul qilib olamiz ularning maqsadlari holati darajasi qanaqaligini ozgina aniqlab olib undan keyin esa biznes saboqlarni berish bilan shug'ullanamiz hmm, yaxshi shu joyda bitta savol avvalgi ko'rsatuvimizda ustozimiz ahluuloi rahmatxo'jayev bilan savol javob qilganimizda aytib o'tdilar avlod yigirma bir biznes akademiyasida biznes kurs darslarimiz individual bo'ladi siz shu individual ishlaysizmi o'quvchilar bilan yoki gruppavoy ishlaysizmi qanaqa ishlaysiz agar individual ishlasangiz qanaqa ishlaysiz xo'sh e, bizda birinchi navbatda e, guruhga yig'ib olinadi Guruhga yig'ib olingandan keyin albatta ularning darajasi bir xil bo'lmaydi boshida ya'ni pozitsiyani aniqlash degan teoriya bor bu qanaqa bo'ladi sizga aytaylik 30 ta bola keladi 30 ta bolaning holatini aniqlash uchun ularga задания berishni boshlaysiz ular o'sha заданияlarni ya'ni vazifalarni bajarishiga qarab e, bosqichlarga va guruhlarga bo'lib olasiz endi uh, birinchi gruppa deb boshladik заданияni yani berdik pozitsiyani aniqlab oldik endi esa individual ishlaymiz hmm. individual ishlash qanaqa bo'ladi biz uh, bolalarni bir vaqtga chaqiramiz har biri bilan uh, alohida alohida ishlaymiz alohida ishlash qiyin bo'lmaydimi ko'p vaqt ketmaydimi degan savol berishingiz mumkin ko'p vaqt ketmaydi nimaga biz oldindan ularga berish uchun hend va tarqat materiallar berib qo'yganmiz ya'ni tayyorlab qo'yganmiz kelgan boladan vazifani so'rab olamiz va vazifani beramiz eski vazifani ham so'rab olamiz yangisini beramiz o'shanda konveyer hosil bo'ladi bironta bola bo'sh qolmaydi shunda o'quvchi o'zi vazifani bajaradi darslikni o'zi qiladi kimdir unga tushuntirib berishi shart emas shunaqami ho'p bu joyda biz ustozlar va o'quvchilar qiynalmasin uchun video darsliklar tayyorlab qo'yganmiz baribir boshlang'ich tushunchani beramiz ozroq хотя yo'l yo'q ko'rsatmalar berilgandan keyin bolalar o'zligi video darsliklarni ko'radi vazifalarni bajaradi bizga olib kelib topshiradi o'shandan keyin esa keyingi vazifalarga o'tib ketishimiz mumkin bo'ladi o'tib ketadi demak individual bo'lgani hisobiga kimdir masalan, 1 oyda tugatishi mumkin kimdir 6 oyda kimdir 7 oy kimdir 10 oy tugatishi mumkin a shunaqami ha xuddi shunaqa bu joyda dars prinsipining asosiy maqsadi bor qanaqa bizda ko'pincha yaratuvchanlik qobiliyati va mustaqil fikrlash qobiliyati past unaqa bo'lgandan keyin mukammal va mutaxassis bo'lgan kadrlarni yetishtirib chiqarish anchayin muammo endi uni qanaqa yechsa bo'ladi biz uning yechimi uchun vazifalarni beramiz bolalar o'sha vazifani o'zi bajarsa va biz ko'rsatma beramiz u olib ketishi kerak olib ketishini ham biz nazorat qilib turamiz olib ketgan ki bolalar demak достойный ya'ni qoniqarli darajada bo'ladi ular esa keyingi etaplarga sekinroq chiqadi hozir savol berib o'tdingiz oyi qancha aslida yetmish ikkita vazifa olti oyga mo'ljallangan lekin hamma ham olti oyda tugata olmaydi nega chunki besh qo'l baravar emas bizda mehnatkashlar ham bor yaxshi ishlaydiganlar ham bor lekin dangasalari ham bor dangasalar Belki. Belki o'n ha, endi, yana, uz, iştaydi, yana, boladi, desengiz, turd, oyda tugatar balki balki o'n bir oyda tugatar endi mehnat qiladigani o'z ustida o'z ustida ishlaydigani qanchada tugatsa bo'ladi desangiz kamida to'rt va besh oyda bemalol tugatishlari mumkin juda ham hmm. yaxshi endi mana shu avlod yigirma birda mentorlikdan tashqari boshqa ishlar ham qilsangiz kerak manimcha ha albatta xalqimizga va yurtimizga hozirgi kunda biznes qilayotgan insonlarga foydamiz tegishi uchun harakat qilyapmiz aynan avlod yigirma birga ko'plab takliflar tushadi korxona firma tashkilot zavod o'quv markazlaridan tizimlashtirib beringlar aytaylik e, ishchilarimizni tayyorlab beringlar ishimizni yo'lga qo'yib beringlar degan taklif tushadi biz avlod yigirma birdan tashqari korxona firma tashkilotlarga yordam berish e, ularni ishlarini ozgina ko'tarish yo'lga qo'yib berish bilan ham shug'ullanamiz e, bunaqa loyihalarimiz anchagina hmm, demak siz qo'shimcha tarzda korxonalarga tizim qurish bo'yicha shug'ullanasiz aynan o'zigizmi yoki kim bilandir komanda bo'libmi hop hozirgi kunda tizimlashtirish bilan shug'ullanamiz yolg'iz otning changi chiqmas changi chiqsa ham dong'i chiqmas deydi o'shaning uchun komandaviy ishlaymiz avlod yigirma birning prinsipi ham xuddi shunaqa ya'ni komandalar bo'lish va komandalar bilan korxona firma tashkilotlarni tizimlashtirish bankrot bo'lgan bo'lsa bankrotlikdan olib chiqish uchun ishlaydi nega bir kishi qila olmaydi bir kishi qilishi mumkin agar bir kishi qilsa ko'p vaqt ketadi va o'sha tizimlashtirilayotgan korxona firma tashkilot ko'proq xarajat qilishiga qi, e, olib kelishi mumkin o'shaning uchun alohida gruppa gruppa qilib ishlanadi hmm, demak sizlar komandasizlar to'g'rimi tushunishim bo'yicha komandada nechta işte odam bor Uh, bizni komandada to'rt kishi bor u to'rt kishi mm -hmm. to'rt kishi nima ishlar qiladi o'sha to'rt uh, kishi to'rtta bo'lim bor biznesni ustuni bo'lgan marketing menejment sotuv moliya to'rtta yigit bor to'rtta yigit o'sha to'rtta bo'limning mutaxassisi hisoblanadi va har bir uh, komanda a'zosi o'z bo'limiga javob beradi заданияni oladi va topshiradi o'sha mm -hmm. tartibda uh, ishlanadi uh, siz komandada qaysi bo'limga javob berasiz men aynan komandada boshqaruv va sotuv bo'limiga qarab beraman demak bitta odam ikkita bo'limga qarashi mumkin ekanda to'g'rimi xo'sh o'zi aslida e, kerak bo'ladi beshta bo'lim marketing menejment hmm. ya'ni boshqaruv sotuv moliya ba'zan bo'lishi mumkin produkt ba'zan bo'lmasligi mumkin o'shanaqa hmm. agar beshinchi e, bo'lim vujudga kelsa mana bitta inson ikkita bo'limga qarashi mumkin hmm. lekin asosan bitta a'zo bitta bo'limga qaraydi yaxshi demak siz boshqaruv va sotuv sotuva o'zi ustun tomoningiz nimada o'zimni ustun tarafim boshqaruvchilik va o'shaning uchun ham men aynan korxonalarga borganda va avlod yigirma birda ham boshqaruv bo'limini tanlaganman boshqaruv bo'limi bo'yicha ustunman deya olaman yaxshi aynan boshqaruv bo'limida nima ishlar qilib berasiz komandangiz bilan o'sha bizneslarga сопровождение bilan borganda yoki tizimlashtirgan borganda boshqaruvda nima ish qilib berasiz xo'sh boshqaruvda nima ish qilib beraman ya'ni bizda asosan e, muammo va yechim bo'ladi boshdan kelamiz boshqaruv mana umumiy korxona yoki firma tashkilotda aytaylik yuzta ishchisi bo'lsin va rahbar bo'lsin ish bor ish ko'p e, insonlar ish iş, mana ishchilar ishlayotganday tuyulaveradi lekin hech ishi oldinga yurmaydi ya'ni rahbar ham e, kim nima ish qildi va kimga qaysi misol uchun birorta ish bo'lsa o'sha ishni kimga berib va o'sha insondan qabul qilib olishni bilmaydi ya'ni muammo bu degani sotuvga ham uni rivojlanishiga ham moliyaviy holatiga ham ta'sir qiladi bunda esa boshqaruvda bitta yechim bor qanaqa yechim org struktura hmm. ya'ni aytaylik sizning ishxonangizda nechta ishchi bor nechta bo'lim bor rahbar kimga vazifani berish kerak va kimdan qabul qilib olish kerak o'zi aslida kim bilan ishlash kerak rahbar yuzta ishchi bo'lsa hammasi bilan baravar ishlash kerakmi yo bitta boshqaruvchi bilan ishlash kerakmi degan savollarga javob beradi org struktura ya'ni org struktura nima bunda rahbar dan tortib to tə oddiygina qorovul yoki farroshgacha kim nima ish qilishini oldindan bilib turishi uchun E, belgilab yozib chizib qo'yiladigan instrument hisoblanadi bu joyda ishlarga e, kimlar mas'ulligini ham ko'rib turish mumkin hmm, o'sha narsa narsaqayerdan qilsangiz bo'ladi shunaqa hop man biznes egasiman deylik man o'zimni korxonamni org strukturasini tuzishim kerak man qayerdan topaman org strukturani yoki nimada chizaman ho'p mayli lista chizishim mumkin undan ham mukammalroq joylari bormi instrumentni qayerdan topsam bo'ladi Xo'p, bu aynan e, ork strukturani chizish uchun ko'plab e, saytlar va programmalar bor buning eng sodda varianti Xmind degan e, programmamiz bor siz unda bemalol o'zi e, aynan ork uchun mo'ljallangan bo'ladi boshliqdan to oddiy ishchigacha Xmind orqali yozib chizib va o'shani keyin pdf variantiga o'tkazib korxonangizda e, ishchilaringiz ko'radigan joyga osib ko'rsatib qo'yishingiz mumkin undan tashqari photoshopda illyustratorda ham bemalol org strukturani chizib tayyorlab qo'yishingiz mumkin bo'ladi yaxshi demak boshqaruv bo'limiga oid instrumenti bittasi ha bittasi bundan tashqari ham boshqaruv bo'limida qanaqadir instrumentlar bormi nima nimalar ishlatiladi o'zi undan oldin deylik boshqaruv bo'limi o'zi nimaga kerak boshqaruv bo'limi bo'lmasa ham bo'laveradimi korxonalar yuraveradimi nimaga kerak boshqaruv bo'limi xo'sh inson harakatlanishi uchun to'g'ri va ya'ni aniq harakatlanishi uchun unga bosh kerak misol keltirsak biznesning ham boshi uni harakatga keltirib turuvchi u qilingan harakatni tekshirib turuvchi va rezultatlarga javob beruvchi narsa bu boshqaruv siz hozir so'rayapsiz boshqaruvsiz ham ishlasa bo'ladimi yo'q boshqaruvsiz ishlab bo'lmaydi sizni boshqaruv bo'limingizni mukammal bo'lishi sizning ishingizni rezultati zo'r bo'lishi bilan teng hmm. ko'pchilik e, joylarda boshqaruv juda sodda yo'lga qo'yilgan ular keyin rezultat bo'lmayapti sotuv bo'lmayapti degan nolishlar bilan chiqishadi ko'p e, biznesmenlar ha birodar siz oldindan vazifasini belgilab qo'ygan bo'lmasangiz bunga aytaylik mana bu ishni qilasan deb buyurmagan bo'lsangiz unga ko'rsatma bermagan bo'lsangiz qanaqa hisobotni qabul qilib olishingizni aytmagan bo'lsangiz undan yana nima kutyapsiz agar bilganda o'zi boshqais bo'lib ketardi yoki biznes ketardi xuddi shunaqa aynan ishchilar bilmaganligi uchun boshqaruv bo'limi ularga ko'rsatma berish kerak yo'l yo'riq berish kerak bilmaganini o'rgatib va qabul qilib olishini qachon qay, qay tartibdaligini ham tushuntirib berish kerak hmm. endi qarangda ishchilar bilan ishlash jarayonlari ham boshqaruvga kirib ketadi deyapsiz bundan tashqari uh, hr bo'limini ham bilamiz esodegan aynan xodimlar bilan ishlaydigan mana shu boshqaruv bo'limi bilan hr bo'limini qanaqa farqi bor boshqaruv bo'limi bilan hr bo'limini nima farqi bor aytaylik sizda hr bir to'rtta yoki beshta bo'limingizning bittasi alekin o'sha to'rtta yoki beshta bo'limingizdan hisobotlarni qabul qiladigan boshqaruv bo'limi hmm. ya'ni birinchi navbatda boshqaruv bo'limi turarekan undan keyin esa hr turar ekan hmm. endi ularni farqi qanaqa ka. boshqaruv qabul qiladi hisobotni hr vazifalarni bajaradi hisobotni boshqaruvchiga topshiradi hmm. farqi shunda endi ularning vazifalariga o'tsak hr bo'limi sizga qachon hmm. kerak aytaylik o'nta o'n beshta ishchingiz bor degani demak siz aynan hr mutaxassisini olib ishlatishingiz kerak degani u yerda hr mutaxassisi sizga ishchilarni topish ularni tarbiyalash yoki o'qitish va ular, ular mukammal uzluksiz tartibda qoida bo'yicha ishlayotganligini ta'minlab berish uchun kerak bo'ladi endi ularning nazorati ham aynan boshqaruv bo'limida hmm, to'g'ri yaxshi tushunarli endi keyingi savolim boshqaruv bo'limida org strukturani aytib o'tdik bundan tashqari yana qanaqa instrumentlar bor ho'p undan tashqari lavozim vazifalari bor e, ssp bor undan keyin esa e, xo'sh ssp bor va kpi bor o'shalarga bog'liq bo'lgan eng muhim instrumentlardan biri ho'p hmm. aytib o'tdik kpini aytib o'tdik ho'p kpi bo'yicha gaplashsak kpi, KPI o'zi nima kpi sizning ishchilaringiz olayotgan haqqini nima uchun olayotganligini hisob kitobini qilib boradigan instrument bu kpi hisoblanadi ya'ni e, savol beriladi to'g'ridan to'g'ri ishchilarga sani kpiying nima misol uchun sotuvchiga mani kpaim bir oyda aytalik e, 60 ta sotuv qilish ya'ni sotuv qilish degani bizning hisobimizga pul tushirib bergandan keyingi holat uni KPI hisoblanadi o'sha 60 ta sotuv qilib bo'lgandan keyin u qancha daromad olishi uning da belgilangan bo'ladi hmm, demak 60 tadan ko'p sotib qilib nima bo'ladi 60 tadan ko'p sotib qilb nima bo'ladi ya'ni 60 tagacha uning onun... boshdan kelaylik KPI dan oldin biz lavozim vazifalarini yozib chiqishimiz kerak ya'ni uning kunlik lavozim vazifalari bor aytaylik hisobotlari e, bo'lishi mumkin va sotuvga ta'sir qiladigan hisobotlari bo'lishi mumkin hisobot emas aytaylik lavozim vazifalari o'sha lavozim vazifalarini doim tartibli e, to'xtatmasdan bajarsa u stabil belgilab qo'yilgan oyligini olishi mumkin e, endi keyingi bosqichga o'tamiz kpiga kpi, KPI e, oltmishta sotuv qiladi belgilangan summani oladi ya'ni yuz foiz ishni bajardi endi siz aytyapsiz u oltmishtadan ko'p oltmish beshta yetmishta sotuv qildi demak o'rtacha bir yuz o'n bir yuz o'n besh foiz ishlab qo'ydi endi nima bo'ladi endi kpida belgilab qo'yilgan agar ishchi aytaylik sotuvchi yuz foizdan ko'proq sotuv qilsa qancha oladini oldindan belgilab qo'yiladi kpida o'shanga qarab uning daromadi oshib boraveradi mana hmm. shu ko'rsatkichlarni qayerda ko'rib tursak bo'ladi nimada qilamizuni ho'p ko'rsatkichlarni biz aynan exzel dasturida tayyorlab qo'yilgan lavozim vazifalari va kpining aynan instrumenti bo'ladi belgilab qo'yilgan uni rahbarmas ish boshqaruvchi doimiy ravishda to'ldirib borishi kerak bo'ladi hmm. to'ldirib boriladi to'ldirib borgandan keyin esa oxirida o'shanga qarab daromadi chiqadi uni esa doimiy qayerda ko'rib turish mumkin desa biz google diskga har bitta instrumentni joylab boramiz va uning linkini rahbarimizga ish boshqaruvchiga va ishchilarga ham berib qo'yamiz ishchilar ham rahbar ham u ishchi qanchalik darajada ishladi aytaylik o'ttiz kunlik ish kunida nechi foiz bajardi o'n besh kun ichida oltmishmi yetmishmi yoki oy tugab bo'ldi nechi foiz o'sha ishini bajarganini biz onlayn tartibda ham ko'rib turishimiz mumkin bu nima vazifani beradi desa oy tugab bo'ladiyu oy tugab bo'lgandan keyin uni ishchingiz ham ko'rib bo'lgan nechi foiz bajarganini aytaylik e, yetmish besh foiz bo'ldi yuz foiz bo'lganda u uch million oylik olishi kerak edi yetmish besh foiz bo'lganda ikki yarim million oylik olishi yozib qo'yilgan hisobotni olib keladida e, boshqaruvchiga yoki kassaga pul beradigan buxgalterga keladida xo'jayin mana bu oylik e, ana bu oy man ikki yarim million ishlabman degan e, yozuv bilan keladi д ya'ni ular oyligini ham o'zligi belgilab olishadi hmm. tayyor kpa ko'rib turadi qancha oylik olishini o'shanda o'shanda hmm. birorta ishchingiz men shuncha ishlasam ham kam oylik olyapman meni yerga urishyapti meni qadrlashmayapti degan gapni gap hmm. qila qilolmay tushunarli endi sizning KPI'ingiz nima xo'sh aynan avlod 21 birdami yo aynan avlod 21 da KPI'ingiz nima aynan avlod 21 da KPI'm malakali <coughs> aytaylik kelgan o'quvchilardan filtratsiya qilib olib ularni ikkinchi bosqichga o'tkazib berish aynan mening KPI'm. Hmm. aytaylik biz aytdik bizga ko'p yoshlar murojaat qilishadi top menejerlar ham murojaat qilishlari mumkin lekin ko'pchiligi aynan avlod 21 ning darsliklarini o'qish uchun qobiliyatga ega emas ya'ni ular hali ozgina o'z ustida ishlashi kerak va keyin bizga kelishi kerak meni kpaim kim o'qiy oladi kim o'qiy olmaydi o'shani ajratish va meni bosqichim birinchi bosqich bo'lsa va ikkinchi bosqichga o'tkazib berish o'sha yoshlarni endi qarang bu sizni manimcha kriteriyangiz <gibiliyat> siz aytib o'tdingiz bundan oldin sotuvchini kpi примерно bir oyda oltmishta sotuv qilish kerak ya'ni raqam bilan o'lchanyapti kpi endi sizni man eshitishim bo'yicha sizni kpangiz raqamga bog'lanmayapti nima sabab yoki raqamga bog'langanmi agar raqamga bog'langan bo'lsa qancha o'quvchini hop filtratsiya qilib berasiz masalan yuzta o'quvchi kelsa oltmishtasini o'tkazib berishmi qanaqa o'sha raqamlarda gapirib bering aytib ber ho'p raqamlarda biz raqamlarda qanaqa bo'ladi meni kpaim saksonta o'quvchi kelsa ellik beshtasini keyingi bosqichga o'tkazib berish endi biz hamma o'quvchini ham qaytarib yubormaymiz umuman layoqati yo'q dangasa o'zi ishlamaydigan aniqlab olamiz va qolganini olib ketamiz endi saksontadan <simus> o'rtacha ellik beshtasi <simus> unga достойный ya'ni o'sha ishlarni bajara oladi vazifani bajaraoladi o'zi olib keta oladi ularni keyingi bosqichga o'tkazib berish bir oyda ellik beshta endi qarang o'sha sizga kelayotgan saksonta o'quvchi layoqatli yoki layoqatsizligini qaysidir ma'noda marketing bo'limi amalga oshiradi chunki marketingda auditoriyani mijozlar tahlili degan narsasi borda o'sha joyda mijozlar tahlilini noto'g'ri qilib sizga layoqatsiz o'quvchilar olib kelib bersa nima bo'ladi ya'ni saksontadan ellik beshta layoqatli chiqadigan emas yigirmata layoqatli chiqadigan qolgan oltmishtasi layoqatsiz chiqaradigan o'quvchilarni olib kelib bersa marketing bo'limi bu sizni kpaizga qanchalik ta'sir qiladi hop meni kpaimga ta'sir qilgan taqdirda ham men yigirmatani olib qolaman demak siz rozisiz yigirmatani olib qolishga kpaz nima deydi oyligingiz uch million olishingiz kerak bo'lsa demak marketing bo'limi xato qilgani evaziga siz bir yarim million olishga rozisiz to'g'rimi shunai tushundim nima uchun bunga sabab nima nimaga siz ishlayapsizu har to'g'rimi ishlayapsiz vaqtda ishga kelyapsiz o'quvchilar bilan suhbat qilyapsiz faqat marketing bo'limida xato bo'lganligi uchun siz kpa bo'yicha xato xato ko'rsatkich bo'lyapti ya'ni konversiya noto'g'ri ishlayapti shu joyda qanaqa qilib qanaqa yechim qilsa bo'ladi ho'p bu joyda <coughs> qanaqa yechim qilsa bo'ladi biznesda har bitta bo'lim bir biri bilan kontaktda ishlash kerak ya'ni bu degani bu joyda mani aybim bo'ladi qanaqa aybim men marketingga qanaqa yoshlarni qaysi kriteriyaga to'g'ri keladigan o'quvchilarni olib kelishni aytmasam xuddi shu holat bo'ladi demak men bir oy keyin keladigan bolalarni uchun bir oy oldin marketingga zakaz berishim kerak hurmatli marketolog menga mana bu kriteriyaga mos keladigan o'quvchilarni yig'ib bering mana buncha sonda aytaylik saksonta aytaylik yuzta ya'ni o'shanaqa oldindan aytsamgina bu muammoga yechim topishimiz mumkin bo'ladi demak siz hozir boshqaruvchi sifatida bu muammoga yechim topdingiz endi endi qarang bu holat boshqa korxonada kuzatilsa qanaqa bo'ladi ya'ni boshqa korxonada sizga o'xshagan menejerlar boshqaruvchilar yo'q bo'lsa deb tasavvur qilaylik ishchi shunaqa jabrlansa bu holatda qanaqa qilib yo'l tutish kerak agar bizni kuzatib turgan a, biznes rahbarlari bo'lsa yoki boshqaruvchilar bo'lsa ularga qanaqa tavsiya berasiz nima qilishsin ular ularga qanaqa tavsiya bergan bo'lardim agar boshqaruvchi aytaylik har bitta korxona firmada boshqaruvchi bo'lsa har bitta bo'limning bir biri -bir bilan kontaktda ya'ni aloqada ishlashini bir biri bilan zakaznoy ishlashini yo'lga qo'yib bersin boshqaruvchi va rahbar ham o'shandagina bu muammoga endi birato'la yechim bo'lmaydi sekin sekinlik bilan yechim topish mumkin man ko'p ko'rganman korxona firmaga boramiz aytaylik sotuv bo'limi aytaylik mahsulotning tan narxi qanchaligini va qanchaga sotish kerakligini bilmaydi moliyachi hech qachon sotuvga hisobot bermaydi aytaylik demoqchiman bir biridan umuman ayroq holatda ishlaydi unaqa bo'lgandan keyin biznesning oldinga yurishi ham anchada ancha sustlashib qoladi hmm, yaxshi demak mani biznesim bo'lsa agar yoki man boshqaruvchi bo'lsam korxonada demak man moliya bo'limi bilan sotuv bo'limini bog'lab berishim kerak sotuv bo'limi bilan marketing bo'limini bog'lab berishim kerak va moliya bo'limi bilan e, va marketing bo'limlarini produkt bo'limiga bog'lab berishim kerak bo'ladi manda ha xuddi shunday ho'p qanaqa qilib bog'lay nimalar orqali bog'lasam bo'ladi nima orqali bog'lasangiz bo'ladi biz hozir aytib o'tdik instrumentlar har bitta bo'limning o'zini instrumenti bor aytaylik produkt dars plani va darsliklarni tayyorlash kerak yoki chiqarayotgan mahsuloti qanaqa nechta va skladda qancha bor ligini onlayn tartibda agar google diskda bo'lsin aytaylik crmda bo'lsin o'shani barcha ishchilar ko'rib turishini ta'minlashimiz kerak o'shandagina aytaylik marketing bo'limi sotuv bo'limida aytaylik yuzta belgilangan bo'lsa bir oyda lekin yigirmata sotuv qildi ne ko'rib tursa endi moliyachi moliyachi ham buni ko'rib tursa va moliyada tushumlar qanchalik kamligini sotuv bo'limi ham ko'rib tursa ular jon jahdi bilan o'sha summani ko'tarishga harakat qiladi tavsiya bo'ladi yana korxona firma tashkilotlar rahbarlariga hech qachon moliyaviy holati aytaylik e, ichki sirlar deydi o'zligicha u narsani ochiq holatda qilish kerak e, ya'ni zararlik nuqtasi qancha o'zi korxona yoki firma tashkilotni o'shani ishchilar ko'rib tursin qancha sotuv qilsa ular e, foydaga chiqishini oldindan bilib turmasa ular harakatga kelmaydi shunchaki mm -hmm. harakatga kelmaydi yaxshi endi avlod yigirma birga qaytsak avlod yigirma birda de, demak birinchidan mentor bo'lib bu ishlaysiz bundan tashqari komanda a'zosisiz demak tushunishim bo'yicha komandalar bilan tashqaridagi boshqa bizneslarga borib сопровждk tizimlashish jarayonlarini amalga oshirasizlar e, ho'p o'zi сопровождение bilan tizim deganda de nima farqi bor tizimlashish bilan сопровождения ho'p tizim bilan bila сопровождения nima farqi bor сопровождение ruscha so'z o'zbekchasi e, esa ko'maklashish yordam berish degan ma'noni bildiradi tizimlashtirish olti oy davom etadi e, сопровождение esa ikki oy davom etadi hmm. biz e, yigirma instrumentni belgilab qo'yganmiz сопровождения uchun ikki oy boriladi aytaylik haftada ikki kun ikki soatdan boriladi o'sha yigirmata instrumentni o'sha korxona firma tashkilot yoki o'quv markaziga moslab o'sha joyga tuziladi va ishlaguncha трenirовка qilinadi o'sha yerda ishchilari bilan aytaylik xodimlari bilan ikki oydan keyin esa chiqiladi o'sha joydan yigirmata instrumentimiz bor ekan tayyorlanar ekan ishlashini nazorat qilar ekanmiz va ishchilariga biz bo'lmasak ham ishlay oladigan darajagacha chiqarib beramiz keyin undan chiqiladi tizim qanaqa bo'ladi endi tizim olinadi olti oy mobaynida noldan qurib boriladi ya'ni e, ikki oyda aytaylik bizning maqsadimiz ikki oylik edi lekin tizimlashtirishda olti oydan besh yilgacha bo'lishi mumkin ya'ni tizimlashtirishda 5 yilgacha harakatlarni boshlar boshlarekanmiz соповожденияa desa 2 oylik e, maqsadlar uchun harakat qilarekanmiz demak faqat vaqti bo'yicha farq qilyaptimi shunda tizimlashish bilan сопровождения yoki boshqa jarayonlar ham bormi bir biridan farqlanadigan Xo'p, asosiysi bu yerda vaqt ya'ni qisqa muddatda ishlarning e, rivojlanishini yo'lga qo'yib olishni xohlovchilar uchun bizda сопровождения bor yo'q ular long taymga ishlamoqchi ya'ni uzoq muddatga ishlamoqchi bo'lsa katta bir biznesmen bo'lishni katta bir korxona tashkilot bo'lishni xohlashsa tizimlashtirishni tavsiya qilamiz hmm, rahmat hozir demak komanda bo'lib borasizlar shunaqa joylarga endi shunaqa komandalardan avlod yigirma birda nechta yetishib chiqqan hozirgacha hop hozirgacha sakkizta komanda yetishib chiqqan ya'ni aytaylik beshtasi hozir уhе loyiha olib ishlayotgan bo'lishi mumkin qolgan uchtasi esa amaliyotlarda bizda qanaqa ustoz shogird ustoz shogird degani qanaqa ustozda ilm bor tajriba bor ko'nikma bor hamma narsa bor shogird keladi shogirdga hammasi beriladi o'rgatiladi mashq qilinadi va birga yonida olib yuriladi bizda ham xuddi shunaqa holat misol uchun ikkinchi komandaga to'rtinchi komanda kelsa to'rtinchi komandani yoshlari ana yigitlari ikkinchi komanda bilan loyihalarga boradi ular nima ish qilyapti qay tartibda ishlayapti hisobot qanaqa topshirilyapti hisob kitobi qanaqa hammasini ko'rib kuzatib borishadi va ora orada vazifalar olishni boshlaydi shu tartibda esa komandalar shakllanadi va korxona firma tashkilotlarining ishlari oldinga qarab yurishni boshlaydi hmm. komandaga qo'shilish uchun bolalar nima qilish kerak qayerda avlod yigirma bir o'quvchisi bo'lishi kerakmi yoki tashqaridan kelib man mana bu soha bo'yicha ustaman misol uchun marketing bo'yicha kuchliman mutaxassisman tajribam ikki yil desa ham komandaga qo'shiaverasizlarmi xo'sh avlod yigirma bir komandalariga qo'shilish uchun biz alohida kriteriya yozib chiqqanmiz hozir siz so'rayapsiz chetdan kelib ham qo'shilish mumkinmi chetdan kelib birato'la qo'shilib bo'lmaydi avvalo avlod yigirma birning darslarini ta'limini olish kerak bo'ladi uning uchun ilm olish kerak komanda bilan yurish kerak yo'l yo'riq qoidalarni hammasini o'rganib olgan bo'lishi kerak demak avlod yigirma bir darslarni tugatgan o'quvchi bo'lsa o'sha o'zini kriteriyasi bo'yicha demak komandaga qo'shilishi mumkin a yaxshi juda yam zo'r suhbat bo'lyapti endi yani, keyingi savolim ozodbek aka endi yani, kelajakdagi maqsadlaringiz qanaqa endi nimalar qilmoqchisiz kelajakda kelajakda maqsad hop moddiy va ma'naviy maqsadlarga bo'linadi maqsadlar birinchisi ma'naviydan boshlayman ma'naviy hamisha ota onamning va oilamning davrasida bo'lish imkon qadar ular bilan ko'proq vaqt ajratish a endi bu darajaga chiqish uchun nima qilish kerak desa bu darajaga chiqish uchun biz moliyaviy erkin bo'lishimiz kerak moliyaviy erkin bo'lish uchun esa korxona firma tashkilotlardan ancha munchasini tizimlashtirgan yo'lga qo'ygan va o'zimizning biznesimizni yanayam gullashiga gullashi uchun harakat qilishimiz kerak undan oldin esa avlod yigirma birda kamida yuzdan oshiq komanda yig'ish ya'ni bu jerda yana ikkiga bo'linib ketyapti maqsadlar shaxsiy maqsadlar bor va jamoaviy maqsadlar ya'ni avlod yigirma bir bilan birgalikda bo'lgan meni maqsadim bor ya'ni shaxsini aytib o'ldim demak oila davrasida bo'lish ekan komandaviy jamoa bilan qanaqa maqsadim bor maqsadim o'rtacha besh yilda yuzta komanda chiqarish yuzta komanda esa bir yilda mingdan oshiq korxona firma tashkilotlarda bankrot bo'lgan bo'lsa bankrotlikdan chiqarish ularni e, tekis yo'lda yaxshi ravon ishlashiga yordam berish ho'p undan maqsad nima desa o'rtacha mingta korxona yoki firma tashkilotda to'rt mingdan oshiq ishchi ishlaydi agar o'shalar bankrot bo'lib ketsa to'rt mingdan oshiq insonlar ko'chada och uysiz qolishlari mumkin uni ichida nogironi bordir yosh farzandi bori bordir aytaylik qiynalib qolganlari bordir o'shalar shu qiyinchiliklarga tushmasin uchun biz yuzta komandani tezroq chiqarishimiz kerak ha nima ular ko'chada qolmasa nima kerak ular avlod yigirma birga rahmat mana shular baraka topsin degan gapi bizga yetarli aynan o'shalar nima deydi ertasi kuni bizni eslab yaxshilik qilganimizni kimlargadir aytsa biz shundan mamnun biz shundan xursand judayam <cəl> yaxshi endi suhbatimiz yakunida hali o'zini yo'nalishini topmagan qaysidir ishni boshlamoqchi bo'lib turibdi lekin boshlashga ikkilanayotgan mana yaqinda davlat imtihonlari mandati chiqdi <coughs> o'qishga kirganlar bo'ldi kirolmaganlar bo'ldi shu kabi yoshlarga qanday tavsiyalar berasiz nima qilishlarini tavsiya berasiz <coughs> ho'p yoshlarga tavsiyam hozirgi kunda de... mana qisqa muddatda kasb hunar o'rganish mumkin va mutaxassislik darajasiga erishish mumkin buning uchun esa aynan to'rt yil besh yil yetti yil kutish shart emas dunyoda tanho najot bu ilmdir ilmli inson hech qayerda hech kimni oldida va hech qachon qoqilmaydi hech qayerda esa nima deydi bosh egilib qolmaydi o'shaning uchun siz maqsad qo'ying o'sha maqsadga erishish uchun esa faqatgina ilm olish kerak ilm oling va biznesni o'rganish uchun esa aynan avlod yigirma bir biznes akademiyasiga kelishingiz mumkin bu joyda samimiy aytaylik insonlar kuchli mutaxassislar yaxshi insonlar davrasida bo'lishni istasangiz avlod yigirma bir tavsiya qilaman yoshlarimizga qisqa muddatlarda siz o'zingiz xohlaganday mutaxassis bo'lib moliyaviy erkin bo'lasiz aytaylik istalgan insoningiz bilan istalgan joyda ko'rishingiz va istalgan ishingizni qilishingiz mumkin eng muhimi oilangizga vaqt ajratishingiz mumkin barchaga rahmat sizlarni avlod yigirma birda kutamiz suhbat uchun rahmat ozodbek aka sizlarga ham rahmat vaqt ajratinl uchun shunchalik bizni hurmat qilib kelganingiz uchun xudo xohlasa yana ko'p ko'rishamiz ko'p mana shu ko'rsatuvlarda yana chiqamiz xudo xohlasa vaqt ajratganingiz uchun rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling charchamanglar ishinglarga omad